Bemalol, hech kimning ko'magisiz o'zlari harakat qilishyapti. O'rtoqlar, Surxondaryo Denodamizni Osiyoda yagona bo'lgan Siam egizaklarning xonadoniga keldik. Xudo xolasa, sovg'alarni topshirib, kayfiyatlarini ko'taramiz Behruz akam bilan birgalikda va mana shu yangi Damazni tekinga yutish uchun mana shu qizlarimizni nomzodlar qatoriga qo'shamiz, aka. To'ppa to'g'ri. Xudo xolasa, qani ketdik. Yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? Kelinglar, mana shu yerdan bitta-bitta o'zinglarga yoqqan telefonni tanlab olinglarchi. Olinglar. Ey, gap bo'lishi mumkin emas, mashalloh. Xohlaganinglar olinglar. Xohlasanglar ikkitadan olinglar. Qalaysizlar? Yaxshi. Qiynalmayapsizlarmi? Voy, bir-biridan chiroyli, go'zal qizlar. Sizlarga mana 100 dollardan pul ham bor, xo'p? Ushlang buni. Mana bunisi yirtilib ketdi, mana bunisini yirtilmaganidan olamiz. E, gap yo'q. Biz sizlarni mana shu Damazni yutib olish uchun nomzodlar qatoriga qo'shamiz. Surxondaryo Dino laykni bosib поддержка qilamiz. Xudo xolasa, akamizga nasib qilsin. Aka, sizga alohida rahmat. Mana shu qizlaringiz, Xudo xolasa, sizni jannatga olib kiradi inshaalloh.